Yetmay turuvdi. Yangi mashinani ko'tingga tiqibsan, o'rtoq. San ham yaraga tushibmagin, o'zi odamlarga nima deyman deb turibman, Sardor. Mani o'zlari qilyaptilar. Labiyada. O'g'lim, oyingdan eshitdim hammasini. O'zingga hech narsa qilmadimi? Shunaqa bo'lib qoldi deyadi, atingdan qilmadim. Erkak kishini boshida hamma narsa bo'ladi, o'g'lim. Hech narsani o'ylama. Ertaga yangisini olib beraman. Xo'p bo'ladi, adi. Rahmat, yaxshiyam borsiz. Rahmat, adi. Sardor, voy, shunaqa xursand bo'lib ketdim, odamlardan qo'rqib turuvdim. O'ylama o'g'lim, erkak kishida bo'lib turadi. Ertaga yangisini olib beraman dedilar. Otamni boriga shukur, o'rtoq. Endi evakuator chaqirib, etbetga olib borib tashlaylik mashinani. Bo'ldi. Ya, bo'ldi, bo'ldi, anaqa qilaverasan. Sarik, oynalar tonirovka bo'lgani uchun tanimading og'ayni. Adam ko'ngli o'ksimasin deb yangisini olib berdilar. Mashinalar dahshat, o'rtoq, o'zingga olib berdilarmi? Bilasan, adam voy og'ayni, hali ham mana shu eski Samsung tutib yuribsanmi? Undan ham burun adam menga 16 olib berdi, o'rtoq. Eski 14 ni sanga beraman. Duo qilib ishlatib yurasan, mana o'rtoq. Tushunmadim, Sardor. Senga nimadir yoqmayaptimi? Yoki xursand emasmisan yangi mashina olganimdan? Yo'q o'rtoq, ne unaqa deysan? San uchun juda xursandman. Mana telefon uchun alohida rahmat. Bitta joyga borishim kerak edi, yodimdan ko'tarildi. Shundoq o'tib kelay, kechga ko'risharmiz. Xo'p. Adajon, mana olamdan o'tganingizga ham 2 yil bo'pti. Sizsizlikka hech ko'nikib bo'lmayapti. Agar yana bir marta sizni ko'rishning imkoni bo'lganda, borimni berib yuborgan bo'lardim. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Amin.